Canap Rozokulu. E tebe toje kasayetse. Ti nauchilsya uje pustoslovim zanimatsya. Bu nimaya qaramagansiz, Ulug'bek Ubaydullayevich? Qoraqalpog'istonga borib keldim, o'qildim, buqildim. A siz chi og'ayin? Har safar men sizga aytaman, ey, pastga tushgin, pastga tushgin, pastga tushgin, pastga tushgin. Hamma uchib yuribdi-ku. Yerdagi ministringiz kim? Siz qachondan beri ishlayapsiz? A nimaya bu vaziringiz nima qilib ishlab o'tiribsiz? O'zingiz ma'mullaringiz nima qilib Toshkentda ishlab o'tiribsiz? Hali ertaga oliygohga kiraman erta turib. Ko'ramiz yerda ahvolni. Undan ham battar. Birikta vazirlarga yoqmaydi, bosh vazir o'rinbosarlariga ham shanba bozor kuni yurish. A bosh vazir, между прочим, раньше это тебе подчинялось. Вот твоё наследство какое. Lekin bitta narsa quvonchlarida odamlarda nimadandir umidi bor. Odamlarda nimadandir ishonchi bor. Mana qishloq vrachlik punkti ko'rdik, Atqam Ilham. Pastga tushishingiz kerak-da, og'ayni. Etikni kiyib olib, galstukchani yechib, na bitta yaxshi yo'l ko'rdim, na bitta imorat ko'rdim, na bitta detsat ko'rdim. Mana bizda ahvolimiz qanday? Это норма жизни стала, Ulug'bek Ubaydullayevich. А вы курируете эту отрасль не первый, не второй день, между прочим. Да, не первый, это правда. Так или не так? Так. Вот так.